راست گپرشنین خاصیت لره اسلام بیوکلره دن عبدالقادر غلانی بالالگی ده اقشکه بارش اچون آنسه دن رخصت سورده آنسه رخصت برده فقط قیرگه بارب اقشنه سورده دیاش عبدالقادر آنسه گه اوشه پیدترده اسلام دنیاسنین علم معرفت مرکزه بولگن بغداد که بارب اوشه یرده اقماقچی بولگنلگنه ایدده آنسه رازه بولده آنسه کچکنه عبدالقادردن جده سیبر اوندن ایرلشه قیین بولسه خم الله یولده علم ارگنشنه اویده اوینه بیرشتن یخشراخ دیب چشنده و اغلنین خرقه تونی ایچیگه چپالمسن و یقالمسن دیب 40 алтын тикип койды. Оғлыға, оғлым, хеч ялған кәпірмә. Мұсылманлық тоғрылық дейінідір. Тоғрылықтан айрылмә, хамиша тоғры бол деп насихат қылды. Шыннан кейін ана оғыл хайрләштілер. Бір-бірлерден разылық тіледілер. Яш Абдуқадыр бір кәрванге қошылып, елге чықты. Елді кәрван қаршысыдан 60-та атлық чықып to'sdi. Bular yo'l to'sar, karvonlarni talaydigan qaroqchilar to'dasi edilar. Ko'pchilikni o'ldirdilar. Qaroqchilardan biri boladan nimasi borligini so'radi. Bola yolg'on gapirmaslik haqida onasiga bergan so'zini xotirlab, 40 oltinim bor dedi. Qaroqchi bu bola meni aldayapti deb o'ylab, undan nari ketdi. Keyin boshqa biri keldi. Ey bola, qancha puling bor? Deb so'radi. Bola yana o'sha gapni qaytarib, 40 oltinim bor dedi. Yupun kiyingan bu bolada 40 oltin nima qiladi? U meni aldayapti deb o'ylab, u ham nari ketdi. Keyin 3-chi yo'ltasar kelib, qancha puling bor bola? Deb so'radi. Unga ham 40 oltinim bor deb javob berdi. Qaroqchi bolani qo'lidan ushlab, boshliqlari oldiga olib bordi va Bu bola 40 oltinim bor deyapti dedi. Qaroqchilar boshlig'i oltining qani deb so'radi. To'nim ichida deb javob berdi bola. Bosh qaroqchi buyrug'i bilan to'nni yirtib ko'rishdi. Haqiqatan uning ichidan 40 oltin chiqdi. Qaroqchilar boshlig'i hayrat bilan Nega to'g'risini aytding? Yolg'on gapirganingda oltinlaringni qutqarib qolarding dedi. Yosh Abdulqodir kulimsirab Hech yolg'on gapirmayman deb onamga so'z berganman dedi. Ko'zlari qon va gunohga g'arq bo'lgan qaroqchilarning boshlig'i diqqat va sinovchi bir nazar bilan Abdulqodirning yuziga tikildi. Birdan qaroqchining ko'zi ochildi. Hayrat va hayajondan ko'zlaridan ikki tomchi yosh sizib chiqib yuziga oqdi va mehribonlik bilan qarang Bu bola onasiga bergan so'zida turibdi va unga vafo qilmoqda. Men esa shuncha yillardan beri Allohimga xiyonat qilib kelaman. Bu yigitcha mening xaloskorim bo'ldi. Men barcha razil ishlarimdan tavba qilaman, dedi. Qalbi qahri toshday qattiq boshliqlarning atrofidagi qaroqchilar baravariga Shu kunga qadar yo'l to'sib, odam o'ldirib, qaroqchilik qilishda boshlig'imiz eding. Endi gunohlarimizga tavba qilish va yaxshi, xayrli ishlarda bizga bosh bo'l deb hayqirdilar. Boshliqlarining buyrug'i bilan karvonda kimdan nima olgan bo'lsalar qaytarib berdilar. Karvon eson-omon yo'lida davom etdi. Qaroqchilarning tog' qoyalardek qattiq, tosh qalblari yumshab tavba qildilar. Qilgan yomon ishlaridan pushaymon bo'ldilar.